yurtimizdan borib biror narsaga erishib kelamizmikin, bola chaqamiz oldiga yuzimiz yorug' bo'lib kelamikin degan niyatda ketdikki, birimiz ikki bo'lamikin, lekin yo'q edi, birimiz ikki bo'lmadi bizni. Dilbar Hamidullayevani shunday niyat bilan bundan 4 yil oldin Rossiya Federatsiyasiga yo'l olgandi. Ammo xalqimizda har yerni qilma orzu, har yerda bor tosh u tarozi degan naql bekorga aytilmagan. Ma'lumki, har bir yurt o'zining tegishli tartib qoidalariga ega. Safarga otlanar ekansiz, eng avvalo o'sha davlatning qonunlaridan boxabar bo'lishingiz kerak. Agar siz mehnat migranti bo'lsangiz, bu qoidalarni ikki karra ko'proq bilishingiz lozim. Ming afsuski, bugungi kunda ko'plab fuqarolarimiz o'zga yurtning noniga ishonib turli qiyinchiliklarni boshdan kechirmoqda. Oxir oqibat xayollaridagi boylikni topa olmay vatanga qaytmoqda. Ammo hamma ham qayta olyaptimikan? O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda 1,5 ming nafar o'zbekistonlik Rossiyada qiyin vaziyatga tushib qolgan. Ularning ayrimlarida shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari ham yo'q. Ba'zilari ortga qaytish uchun chiptaga pul topa olmay chet davlatida sarson sargardon. Davlat rahbarining tashabbusi bilan O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi, Bandlik va mehnat munosabatlari, ichki ishlar, sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan maxsus chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, ana shunday insonlarni o'z uylariga qaytarish bo'yicha tashkiliy ishlar boshlandi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, dastlabki guruhda Moskvadan 75 nafar hamyurtimiz zaminimizga kelgan bo'lsa, bu safar 45 nafar mehnat muhojirlari Sankt-Peterburgdan ona diyorimizga qaytarildi. Men O'zbekiston hukumatidan juda minnatdorman. Nimaki mana shunchalik ko'rdi bizlarni, konsullarimiz ham borib ko'rish sharoitimizni ko'rdi. Kimga qanaqa yordam kerak bo'lsa beraman. Haqiqatdan bergan va'dasini ustidan chiqdi. Men o'sha samolyotda tushgan, men o'yladimki, yo'q, men tusha olmayman. Pichalik qaltirab chiqdim deb aytolmayman bir so'z bilan. Endi aytib, boshingdan o'tgan odam bilasan, nima narsani. Ko'rmagan odam menga ishonmaydi. Pulimiz yo'q edi. To'g'risida mana ishlagan joyimizdan pullarimiz ololmadik. Mana shu narsalarimizdan bari ignada tergan narsang bitta urumolchang tashlab ketgin kelmaydi. Lekin o'shani yig'ib kel. Pulimiz yo'q, o'tirdik. Ilojimiz yo'q edi. Mani Xudoga ming katla shukur. Pulsiz bo'lsam kelib oldik. Men shunga shukur qilaman. Ko'rib turibman mana o'zbekimiz dunyosini. Men shunga shukur qilaman. Biz faqat mana shu O'zbekistonda o'zimizni erkin his qilyapmiz. 40 dan oshiq o'zga yurtlarda qiynaldim. Aloqaga chiqa olmadim. Oilam bilan bog'lana olmadim. Har taraflama qiynaldim. Opam 6-aprelda Rossiyaga ish bo'yicha ketgandi, ishi mehnat bo'yicha. Bu qiyin ahvolga tushib qolgan. Mehnat vazirligi, ichki ishlar vazirligi, mana sog'liqni saqlash vazirligi bularga bularni yordam bilan kelyapti mana bu yerga O'zbekistonga. Mana keldi, sog' salomat ko'rdik. Bundan tashqari mana qancha insonlar yetib kelyapti, Xudo xolasa. O'zbekistonga qaytib kelgan hamyurtlarimiz Toshkent xalqaro aeroportida kutib olingach, Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligida Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi tibbiyot muassasalari shifokorlaridan iborat ishchi guruh tomonidan to'liq tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Bu eng avvalo migrantlarning o'z sog'lig'i va yaqinlari uchun ko'ngil xotirjamligi demak. Fuqarolik pasportini yo'qotgan vatandoshlarimizga Ichki ishlar vazirligi tomonidan belgilangan tartib asosida shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar taqdim etiladi. Bundan tashqari Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining hududiy bo'limlari tomonidan qaytib kelgan fuqarolarga o'z kasbi va egallagan bilimiga ko'ra ish joylari taklif etiladi. Shuningdek, tijorat banklari tomonidan tadbirkorlik qilish istagida bo'lganlar uchun mikrokreditlar ajratilishi ko'zda tutilgan. Umuman olganda, moddiy qiyin ahvolga tushib qolgan, shaxsini tasdiqlovchi hujjat yo'q va qaytishga imkoniyati bo'lmagan hamyurtlarimizni vatanga qaytarish bilan bog'liq tashkiliy ishlar O'zbekiston Respublikasi Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi shaxslarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish jamg'armasi hisobidan amalga oshiriladi.